assalomu alaykum bloyoutube kanaliga ge, xush kelibsiz sizlar bilan men kamina quvonchbek bugun sizlarning e'tiboringizga toshkent shahrining Bektimir tumani Bektimir mahallasi amir temur ko'chasida joylashgan biru yetti sotixdan iborat bo'lgan to'rt xonali xonadonni ko'rsatamiz xonadon yuz foiz ta'mirlangan holatida sizga topshiriladi xonadonga kelaverishda toshkent shahrining Bektimir qo'yliq posti orqali o'tganimizdan so'ng svetofor keladi ikkinchi svetofordan o'ngga yuramiz jomiy masjidining e, yo'li bilan kirib kelamiz xonadonimizga yo'lning yuzida joylashgan aynan mana shu xonadon bugun sizlarga taqdim etmoqchi bo'lgan xonadonimiz bo'ladi mahalladan hozir hovliga kirib oldik ko'rib turganingizdek devorlari traveр bo'yoqlari bilan bo'yab qo'yilgan xonadonda podval qismlari bor u yerda kотеlni bo xonavorda foydalanishar ekan ya'ni katolni u yerda joylashgan tomlari lumbos qilib ham chiroyli holatga tunika bilan yopib qo'yilgan hovliga qaragan bir qancha derazalari bor xonadon narxi arzon domning puliga olsa bo'ladigan darajadagi narxlar yerda qo'yilgan bu yerda maklerlar ishtirok etmaydi to'g'ridan to'g'ri xonadon egalariga bog'lanishingiz mumkin endi hovliga to'xtaladigan bo'lsak bu yerdan avtomobilni ham kirgizishingiz mumkin va o'zingiz ham mana shu joyda xonadonga tashrif buyurishingiz mumkin mana bu joyda bemalol avtomobilingizni joylashtirib qo'ysangiz bo'ladi mana yon taraflari bu yerda biron bir hovlidagi hojatxona qilsangiz ham bo'ladi yoki hovlidagi oshxona qilib qo'ysangiz ham bo'ladigan hovli maydonlari bor xonadonning o'zi yer sathidan yarim metr yuqoriga ko'tarib qo'yilgan ta'mirlash ishlari yaqin kunlarda bitkazilgan. ayrim kamchiliklarni yaqin kunlarda ustalar to'liq tugatib berishadi ustalar hali ishlashmoqda xonadonga kirib kelaverishda mana shu ikki tomonga ochiladigan alyumin profilli eshiklar o'rnatilgan bu tarafdan esa podvalga tushib ketishimiz mumkin mana bu esa du morisi bo'ladi endi esa hovlidan xonadonga tashrif buyuramiz mana shu hovli maydoni bo'lsa mana bismillahi rohmani rahiym hovlidan xonadonga ham tashrif buyurdik xonadon yuz foiz ta'mirlangan tепли пол tizimlari o'rnatilgan radiatorlar bor xullas devorlariga aboy qilingan pollarga esa tarkib to'shab qo'yilgan xonadonimiz bo'ladi mana shu kirib kelganimizdan so'ng mana bu hol qismi oshxona vazifasini ham bajaradi mana bu joyda oshxona farulari o'rnatilgan oshxona mebelini o'rnatsanglar bo'ladi uzungina barcha oshxona mebellari texnikalari bu joyga sig'adi mana bu esa gaz trubalari bo'ladi bu yerda esa rakminlarni o'rnatishinglar mumkin mo'rini esa bu tarafda o'rnatib qo'yasizlar potaloklari ham balandgina uch metrni tashkil qiladi mana bu joyda esa televizorni o'rnatib qo'ysanglar bo'ladi yoki televizorni bu tarafga ham o'rnatsak bo'ladi demak hovlidan kirib kelganimizdan so'ng holl oshxona o'ng qo'limizda juda judayam kattakon bo'lgan mehmonxonamiz adashmasam 20 kvadrat metrlarni tashkil qiladi juda ham katta mehmonxonamiz bo'ladi hovliga qaragan bir qancha derazalari bor derazalarning ostida radiatorlar o'rnatilgan ya'ni mana shu xona radiator orqali isitiladi pataloklarga to'xtaladigan bo'lsak balandgina qilingan to bor potaloklari ham aboy qilingan va ustidan bo'yab qo'yilgan mana bu joyda esa qandilni o'rnatishimiz mumkin bu tarafida esa televizorni o'rnatib qo'yasizlar mana bu joyda esa konditsioner o'rnatishinglar mumkin mana shunaqangi mehmonxonamiz hovlining E, narxi arzongina bor, bu yerda uy egalari o'zlari qurishadi xonadon pishi qurilgan podushkalari bor podvollari bor bo'lgan xonadonimiz bo'ladi endi bu tarafiga o'tadigan bo'lsak yotoqxonalarimiz joylashgan mana bu joyimiz umumiy санузел xonamiz bo'ladi xonadondagi atroflari kafel qilingan теплый pol tizimlari bor <laughs> demak rakvina vanna va mana bu joyda esa unitaz joylashgan mana shunaqangi bu bizani umumiy самузел xonamiz edi to'g'riga o'tadigan bo'lsak bitta yotoqxonamiz joylashgan orqa hovlichasi ham mavjud ya'ni havoni yaxshi aylanib turishligini ta'minlaydi buni bolalar yotoqxonasi oda foydalanishinglar mumkin televizorni o'rnatsanglar bo'ladi mdf eshiklari bu tarafida esa ikkita işte, yotoqxona joylashgan kirganimizdan so'ng o'ng qo'limizda bir yotoqxonamiz va mana bu joyda esa hovliga qaragan yana bir yotoqxonamiz demak xonadonda uchta yotoqxona bitta zal qismi bor va o'rtada joylashgan katta hol oshxona vazifasini bajaradigan hol qismimiz ham mavjud mana shunaqangi ikkinchi yotoqxonamiz orqa tarafida esa orqa hovlichasi bor havoning yaxshi aylanishligini ta'minlaydi mana shunaqangi orqa hovlilarimiz bor eslatib o'tamiz toshkent shahrining bektemir tumani bektemir mahallasidagi amir temur ko'chasida joylashgan xonadonimiz toshkent shahrining bek temir posti orqali o'tganimizdan so'ng postdan so'ng ikkinchi svetofordan o'ngga yuramiz bu yerda jomi masjidi joylashgan va mana shu jomi masjid orqali kirib kelishimiz mumkin xonadon sizga ma'qul kelgan bo'lsa ekranda ko'rsatilgan telefon nomerlarga qo'ng'iroq qilib mana shu xonadonni uy egalaridan sotib olishinglar mumkin sizlar bilan uzblok youtube kanali va kamina quvonchbek bo'ldik keyingi videoroliklarda ko'rishguncha xayr